Assalomu alaykum, hurmatli aziz muxlislar, kanalimiz a'zolari, barchalarga xayrli kun. Azizlar, karantin paytida karantin qoidalariga rioya qiling. Uyda qolib qahramonga aylaning. Kuylanadigan qo'shig'imiz har bir onalarning qalbidan chiqqan nido desek mubolag'a bo'lmaydi. Iloyim baxtimizga onalarimiz, farzandlarimiz omon bo'lsin deymiz. Yoshim yashab, umr tugar bo'lsa agar toshdek bo'lib tuyulsa bu yostiq o'par tomog'imdan o'tmay qolsa tuzu shakar mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin jon deganim jonim uzra oro bo'lib kunduz chiroq kechda to'lin oydek to'lib yursam oyoq o'tirsam bir tiryak bo'lib mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin ko'z nurimni olar bo'lsa qodir xudo mador ketib bu tanamdan bo'lsa mador bilmay qilib qo'ysam balki bir xato mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin nabiralar atrofimda o'ynab kulsa gohida hey boy bo'gur deb tanbeh bersam imom qori domla bo'l deb duo qilsam mehr berib boqqanlarim turarmikin onam deya menga dalda bo'larmikin hammani ham qariganda qilsin aziz farzandlari boylarida cho'ksinlar tiz u xoh o'g'il bo'lsin xoh bir gulday qiz mehr berib boqqanlari tursin doim onam deya duosini olsin doim İloyim baxtimizga farzandlarimiz omon bo'lsin. Barchalarga omad.